O'zbek xalqi uchun muhim ma'lumot. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Tezkor xabar va yangiliklardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz, video ostida bir dona like tugmachasini bosib qo'yib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Yaqin daqiqalar ichida yashil kanalda men Aziza G'aybullayevna sizlar bilan birga bo'laman. 17 noyabr kuni Shavkat Abdurazzoqov Rossiyaning Siberian Wellness kompaniyasi bosh direktori Natalya Goruxovskaya bilan uchrashgan. Mazkur uchrashuvda Namanganda kompaniya bilan hamkorlikda meva-sabzavot klasterini tashkil etish, xususan intensiv bog'lar barpo etish, meva-sabzavotlarni qayta ishlash va zamonaviy muzlatgich tashkil etish bo'yicha umumiy qiymati 60 million dollar bo'lgan loyihani amalga oshirish bo'yicha kelishuv imzolangan. Ushbu loyiha 2022-2023 yillarda amalga oshirilishi va buning natijasida 10 ming nafarga yaqin kishining bandligi ta'minlanishi ko'zda tutilgan, deyiladi viloyat hokimligi axborot xizmati xabarida.